oq va qora svetlari bor salonda. Buni xususiyatlari, qanaqa funksiyalari bor, zapchastka kelib qolmaydi, motori qanaqa, bir boshidan tashirib o'tib ketamiz. Aynan Jag G7 mashinasiga, Jag GS6 ga va Jag GS8 ga $1000 skidka berganmiz hozir. Bu mashinani hozir Jag brendi rasmiy dealer hisoblanasizlar, Tashkent Motors. Qanaqa garantiya, qayerga garantiya beriladi, qancha vaqtga? Aha, bo'lmasam garantiyasini aytib o'taman. 3 yil yoki 150 ming probegga biz garantiya beramiz. Va bu agar biz tavsiya qilgan stak servisdan siz propan o'rnatsangiz. Juda ko'p mijozlarimiz xuddi shu savol bilan kelishadi va o'zimizdan xarid qilib ketishadi. Sababiki bizda butun O'zbekiston bo'ylab filiallarimizda hamma bazamiz bitta. Ya'ni Toshkentdagi главный ofisimizda. Endi ovora bo'lib qarshidagi, Qashqadaryo viloyatidagi obunachilarimiz Toshkentga borayotishlari shart emas. Albatta. Toshkent Motors avtosalonining Qarshi shahridagi filialiga keldik do'stlar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek kanal admini Jahongir. Hozirgi videomiz Jag G7 avtomashinasining to'liq obzori va narxi bo'ladi. Xo'p, manzilni so'raganlar uchun Qarshi shahri Jahon ko'chada joylashgan Nazira Petrol zapravkaga yetmasdan yo'lda chap tomonida joylashgan. Lokatsiya tashlab beradi, pastdagi raqamlarga aloqa chiqsanglar. Ko'pchilik bilsa ham kerak obunachilarimiz. Xo'p, Jag brendini mikroavtobuslari ham bor. Ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak. Toshkent Motors Jag brendini rasmiy dealer hisoblanadi. Shu sababli ushbu mashinalar boshqa avtosalonlarga qaraganda $1000 arzonroq. Xo'p, oq va qora svetlari bor salonda. Buni xususiyatlari, qanaqa funksiyalari bor? Zapchastka kelib qolmaydi, motori qanaqa, bir boshidan tashirib o'tib ketamiz. Bizga Shahnoza singlimiz yordam beradi. Assalomu alaykum. Hurmatli Jahon Gruz kanali obunachilari va muxlislari, biz bugun Jag G7 mashinasini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Hop, bugungi kunda talab qanaqa bo'lyapti bu avtomashinaga? Aha, bugungi kundagi talab juda yuqori. Ayniqsa bizi jahon demaymiz, O'zbekiston bozorga kirib olish uchun aynan Jag G7 mashinasiga, Jag GS6 ga va Jag GS8 ga $1000 skidka berganmiz hozir. Va bu skidkamiz xudo xolisa yaqinda tugadi. Oz va kamsonlik qoldi mashinalarimizdan. Nimaga skidka tugashining sababi? Skidka tugashining sababi rastamoshka masalasi. Rastamoshka bilan bog'liq. Xo'p. Bu mashinani hozir Jag brendi rasmiy dealer hisoblanasizlar, Toshkent Motors. Nima qulayliklar beradi? Xo'p, Jag G7, aynan Jag G7 mashinamiz bu 1.5 turbinaga ega, motori, undan tashqari 150 ta ot kuchi bor. Xo'p, 1.5 turbina motor, 150 ot kuchi, turbina bo'lgani uchun bu 92 plus benzin qo'yiladi, to'g'ri? Shunaqa. Gaz masalasiga keladigan bo'lsak, nima deysiz? Albatta, men tavsiya beradiganim asosan propan. Xo'p, agar bizada o'zimizni garantiyamiz va servis xizmatlarimiz bor, agar biza tavsiya qilgan servis xizmatdan, ya'ni stak servisdan foydalanib propa o'rnatishsa, bizning garantiyalarimiz tugamaydi. Xo'p, endi shu joyda savol, qanaqa garantiya, qayerga garantiya beriladi, qancha vaqtga? Aha, bo'lmasam garantiyasini aytib o'taman. 3 yil yoki 150 ming probegga biz garantiya beramiz. Va bu agar biz tavsiya qilgan stak servisdan siz propan o'rnatsangiz. Xo'p, birinchi sotib olgan mijozlarda ham fikrlarini o'rganib chiqdingizmi? Albatta, mijozlarimiz bizdan o'ta mamnun. Eng tez keladigan masalan zapchasi bo'ladi, buni kalotka deydi, qanaqadir filtrlari muammo emasmi bu zapchas topish? Biza rasmiy dealer bo'lganimiz uchun hamma ehtiyoj qismlarini o'zimiz o'z mijozlarimizga topib bera olamiz. Xo'p, endi savol Jag G7 o'zimizni GM mashinalari misol uchun Cobalt oladigan bo'lsak, pozitsiyalari har xil. Bunda ham shunaqami yo bir xilmi? Yo'q, bu mashinalarimizda pozitsiya bo'lmaydi. Bularda tur bo'ladi. Ya'ni bu Jag G7, Jag GS6, Jag GS8. Bizda mana shunaqa modellarimiz bor va boshqa modellarimiz ham bor Jag brendidagi. Lekin sedan variantdagi, xo'p, crossover desak, biz mana shu variantlarni ayta olamiz. Endi yana qiziqarli, ko'pchilik so'rashadi. Toshkentga borib olsam arzonroq olishim mumkin, yo bo'lmasam Xorazm, Qoraqalpog'iston, Toshkent Motors filiallari bor o'sha viloyatlarda ham. Narx bo'yicha hamma filialda bir xilmi? Bizda juda ko'p mijozlarimiz xuddi shu savol bilan kelishadi va o'zimizdan xarid qilib ketishadi. Sababiki bizda butun O'zbekiston bo'ylab filiallarimizda hamma bazamiz bitta. Ya'ni Toshkentdagi главный ofisimizda. Endi ovora bo'lib qarshidagi, Qashqadaryo viloyatidagi obunachilarimiz Toshkentga borayotishlari shart emas. Albatta. Bemalol kelib buni haydab ko'rish imkoniyatlari ham bo'ladimi? Test drive bor.
test drive bor. Albatta. 3 yil garantiya beriladi do'stlar avtosalon tomonidan yoki 150 ming kilometr. Agar propanni o'zlari aytgan servisdan qo'ysalaringiz garantiyadan chiqmaydi. Shu joyi ham bor. Faralariga e'tibor beramiz. LED. Xo'p, oldi ko'rinishlari. Abrisovkalari juda ham ajoyib shaklda ishlangan. Bu komfort jihatdan Malibu 2 ga taqqoslasa bo'ladimi? Umuman taqqoslab bo'lmaydi, chunki men bitta kuzovini o'zidan aytaman sizga. Baquvvat. Albatta. Salon funksiyalari bo'yicha agar oladigan bo'lsa. Salon funksiyalari bo'yicha da. Malibu bilan tenglashtirsa bo'ladi. Endi narx jihatdan oladigan bo'lsak, Monza bor o'zimizda, kirib kelgan Monza bilan qanaqa? Monzaga ham ikkinchi Monzadan ham arzonroq chiqadimi? Bunda ham kuzov. Monza bilan ham solishtirganda agar kuzov jihatdan ancha baquvvat. Xo'p. Eng ajablanarli tomoni narxi pashti Monzadan arzonroq chiqar ekan-a bu. Yana bir tarafini aytaman, Monzada 113 ta otkuchi, Jag G7da 150 ta otkuchi. Otkuchida ham mana anchagina farq bor. Keling, bo'lsin, salon qismiga o'taylik. Elektropaket to'liq hamma joyi, sidinalarni ko'raylik, ruchnoy ekan sidinalari, kojinli salon. Barini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda multifunksionalni rolimiz, mana monitorimiz ajoyib ishlangan. Cruise control, xullas hamma joyi. Bu yerda avtohol tizimi bor, parkovni rejim bor, bu yerda даже sport rejimgacha bor. Bu YouTube to'lanadi, Androidmi bu? Albatta to'lanadi. Bu yerda tarpetkalarga e'tibor berishingizni so'rayman. Tarpetka kojinli va sifatli ishlangan, sarg'ayib qolmaydi. Va luk bor. Albatta. Bezluk chiqayotgan jentralarimizga ozroq pul qo'shib, buni olsangiz bo'ladi. Keyin skidka vaqti tugaydi deyapsiz, qachonlar tugashi mumkin? Xudo xohlasa birinchi sanadan deyilyapti va ko'rib chiqiladi. Hozircha vaqt bor, ulgursa bo'ladi bu mashinalar. Albatta. Orqa tomonidan ko'rishingiz mumkin. Qo'l tegadigan joylar koja, yumshoq koja. Bu bolachalarimiz uchun aynan ishlanganda, ya'ni bolalijonlarimiz qo'llarini urib olishsa ham, ya'ni shikast yetmaydi. Xo'p. Yetarlicha anchagina keng orqa saloni ham do'stlar. Albatta. Bu yerda podstakanchik qo'yib olishlari mumkin. Bu keyin sedan emas, liftback deb yuritilar ekan. Oldingi videolarimizda ham aytdik. Sababi orqa oyna bagaj bilan qo'shilib birgalikda ochiladi. Mana shu tarzda. Bagaji ham anchagina katta, hozir shunday. 540 litr. 540 litr. Dokumentda shunaqa. 540. Xo'p. Bundan tashqari ikkita sedanni yotqizamiz va yotoq vazifasini bajaradi sizga. Endi sayohatlarga chiqqanda. Shunaqa. Endi aytmoqchi bo'lganim, zapchast tomonlama muammo yo'q. Narx tomonlama Monza sindirdi. Gentraga ozroq qo'ysanglar, bu mashinani beradi deyapmiz. Narxi qanaqa endi? 253 million. 253 million. Shuning so'mda. Nimaga faqat so'mda, dollarda aytilardi oldin? Aynan Jag brendidagi mana shu mashinalarimiz, ya'ni crossover, hamsidan aytganingizdek liftback, hammasi bizda so'mda kelyapti. Xo'p. Dollarda hisob kitob qilib ko'ramizmi bo'lmasa 253 million dedingiz-a? Примерно 19700. Примерно. 19900 dollar atrofi qolar ekan. Bugungi kurs bo'yicha hisoblasak, Monzalar narxi avtosalonda 20 000 dollar bo'lib turibdi. Shunday. Xo'sh, bu nalichida bormi avtomashinalar? Albatta, lekin kamsonlik qoldi. Ulgurib qolishlarini so'raymiz. Qancha vaqtda olib chiqib ketsa bo'ladi? Biz 15 daqiqa yo 2 soat, 1 soat demaymiz hech qachon. Men aytaman, aynan chunki shu narsani ustida yuribmiz. Bir kun muddatda olib chiqasiz, ya'ni kreditingizni bosh to'lovini qilganingizdan keyin, tushdan keyin siz ikkinchi to'lovni qilasiz. Naqdga olmoqchi bo'lsam. Naqdga olmoqchi bo'lsangiz, yarim kunning ichida olasiz. Yarim kun. Albatta, chunki bizani shartnoma berishimiz o'zida 15 daqiqadan kam vaqt ketadi. Buni ayta olamiz va ikkinchi masala sizda bank bilan bo'ladi. Pechislenya qilganingizda, ya'ni pul o'tkazma qilganingizda bankga vaqtingiz ketadi. Qaysi banklar bilan ishlayapsizlar? Farq yo'qmi sizlarning hisob raqamlaringizga? Biz hamma bank bilan qo'limiz ochiq, yo'limiz ochiq. Do'stlar, naqdga agar naqdga olaman desanglar, kelasizlar, shartnoma olasizlar, shartnomada ko'rsatilgan hisob raqamga xohlagan bank orqali pul ko'chirish yo'lini ish qilib, hisob raqamiga pul o'tsa, qancha vaqtda ko'rinyapti, qancha vaqt o'tib ketyapti keyin? To'lovlari 2 soatda ko'rinadi. 2 soatda ko'rinadi.
va olib chiqib ketadilar mashinalar. Birdaniga shu yerdan dokumentlar bitadi, shot spravka bo'ladimi? Shot spravka beriladi. Xo'p. Birlamchi kredit bilan. Agar qorasi bizni nimamizga to'g'ri kelmaydi, chang bilinib qoladi desanglar, oqlari ham bor. Bundan tashqari mokriymi, JK2 svetidan ham ko'rdim. Albatta, mokri sveti bor edi. Qomat. Mokri tugadimi? Albatta. Oq bilan qora. Oq va qora. Xo'p. Ko'rdik, salon qulayliklarini ham ancha aqlli, sportivni, baquvvat kuzov jihatdan, zapchasti tomonlama muammo yo'q. Pas raqamlar qo'yib turamiz, aloqaga chiqasizlar. Oxirgi gaplaringiz bo'lsa, keling, ko'ring va xarid qiling, ulgurib qoling. Eng asosiysi albatta ulgurib qoling. Albatta. Toshkent Motors shiori. Toshkent Motors sifat qiymatdan ustun. Salomat bo'ling. Vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat. Do'stlar, hammalaringizni kutib qolamiz. Bemalol kelib, gaziga bosib, test drive qilib, sinab ko'rishlaringiz mumkin. Olmasalaringizdan mayli, kelib ko'rish mutlaqo bepul haydash. Sog' bo'linglar do'stlar, layklarni bosib qo'yamiz.